O'zbekiston madaniy meros xazinasi mening nazarimda dunyoda hech bir mamlakatda uchramaydigan ajoyib loyiha. San'at millat tanlamaydi. San'at har doim umumiy insoniy qadriyatlarni tarannum etib kelgan. Dar haqiqat, bizning tariximiz benihoya boy. Uning butun dunyo bo'ylab tarqalib ketganini ham tushunish mumkin, chunki boshqa madaniyatlar ham unga ehtiyoj sezadi. Sharq davlat muzeyi. Sharq davlat muzeyi Moskva shahrida 1918-yilda barpo etilgan. Ushbu tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan bino aslida taniqli dekabrist Mikhail Luninning amakisi General Petro Luninga tegishli bo'lgan. 1812-yilda ro'y bergan Moskva yong'ini paytida mazkur bino butunlay yonib kulga aylanadi. Faqat Napoleon ustidan g'alabaga erishilgach, uni italyan me'mori Domenico Giraldi qayta tiklagan. Luninlar oilasi bu binoda to oktyabr to'ntarishi yuz bergunga qadar yashagan. O'shandan beri bu devorlar juda ko'p voqealarning shohidi bo'lgan. Biroq ular ayni paytda o'z bag'rida sharq tarixining o'ziga xos durdonalarini saqlab kelayotir. O'zining salkam 100 yillik tarixi davomida Osiyo va Shimoliy Afrika madaniyatini o'rganish bo'yicha eng katta markazlardan biriga aylandi. Muzey ish boshlagan dastlabki yillardanoq neolit davri yodgorliklaridan bejirim zargarlik buyumlariyu o'zbek musavvirlarining rang tasvir asarlariga qadar O'zbekiston san'ati kolleksiyasini to'plashga kirishgan. Bu kolleksiyalarning yuzaga kelishida rossiyalik buyuk sharqshunos olim Boris Denikinning katta hissasi bor edi. U 1924-yilda muzey direktori lavozimida ishlagan kezlari ilk bor O'rta Osiyoga tashrif buyuradi va muzeyning ilk arxeologik ekspeditsiyasini O'zbekiston hududida, Afg'oniston bilan chegaradosh Amudaryo qirg'og'idagi eski Termiz shaharchasida amalga oshirishga qaror qiladi. O'zbekiston Fanlar Akademiyasi akademigi arxeolog Edvard Ritveladzening fikricha, Boris Daniki O'zbekistonda tadqiqot olib borish va muzey fondini to'ldirish uchun qanchalik katta imkoniyatlar borligini tushunib yetgandi. Darhaqiqat, ekspeditsiyaning ilk kunlaridayoq bu zaminda bebaho topilmalar yashirinib yotgani ma'lum bo'ladi. Uch asosiy dala mavsumi davomida ekspeditsiya a'zolari keng qamrovli ish olib borishdi. Bu yerda keyinchalik jahon shumul shuhrat qozongan ikkita yirik obyekt Qoratepadagi yerosti Budda ibodatxonasi va 11-12 asrlarga oid Termiz shohlar saroyi xarobalari topiladi. Muzey zallaridan biridagi ushbu rekonstruksiya bir qancha buddaviy ibodatxonalar majmuasini o'ziga aks ettiradi. U bir paytlar Baktriya davlati tartibiga kirgan eski Termiz shaharchasi hududidan topilgan bo'lib, eramizdan avvalgi 1-asrda bunyod etilgan. Aynan shu shaharchada bir paytlar shu zaminda yashab o'tgan xalqqa xos bo'lgan gil va ganchdan yasalgan haykaltaroshlik namunalari, tariximiz va madaniyatimizni aks ettiruvchi devoriy rasmlar parchalari saqlanmoqda. Bu qo'shma ekspeditsiya edi. Unda Davlat Ermitaji, bizning muzeyimiz hamda Samarqand muzeyi xodimlari ishtirok etgan va 30 yildan ko'proq vaqt davom etgan. Qoratepa bu Hindistondan Xitoygacha bo'lgan mintaqa tarixiga aloqador hudud. Bir paytlar Hindistonda yuzaga kelgan Budda me'morchiligi, ayniqsa g'or arxitekturasi xuddi shu yerda taraqqi etgan. Bu madaniyat Baktriya orqali keyinchalik Xitoyga ko'chib o'tgan. Bir paytlar Termita deb atalgan eski Termiz nafaqat diniy, balki bir zamonlar karvon yo'lida joylashgan yirik savdo va madaniyat markazi ham bo'lgan. Termita hududidan qizil rangdagi antiqa ko'rinishga ega kulolchilik mahsulotlarining topilishi ham hech kimni ajablantirmasa kerak. Ularning ayrimlariga esa naqsh solingan. Ehtimol bu idishlardan ushbu ibodatxonalarda yashagan va ibodat bilan mashg'ul bo'lgan rohiblar foydalanishgandir.
Bora bora 4-chi asr oxirlariga kelib ibodatxona bo'shab qoladi. 7-chi asrda arablar kelganidan so'ng yodgorlik xarobaga aylanadi. Biroq ortda bebaho topilmalar qoldi. Ushbu muzeydagi eng qimmatbaho eksponatlardan biri gil va ganchdan yasalgan haykaltaroshlik namunalari sanaladi. Ushbu eksponatlar qadimgi Baqtriyaning noma'lum haykaltaroshlari san'ati va mahoratini yaqqol namoyish etib turishadi. Qarangki, ular o'zlari yashagan davrdagi mahalliy qiyofalarni aks ettiribgina qolmay, o'zlaridagi his-hayajonlarni, ichki kechinmalarni, tuyg'ular va his-hayajonlarni kelajak avlodlarga yetkaza olishgan. Aynan eski Termiz shaharchasida bebaho eksponat Budda haykalining boshi saqlanadi. Uning sirli va hayratomuz jilmayishi Mona Lizaning jozibali tabassumini yodga soladi. Qadimiy haykaltarosh ma'budning yuziga oltin xal berishni ham unutmagan. O'zbekiston arxeologik xazinasi o'ta xilma-xil va rang-o-rang. To'g'ri burchakli mana bu ossuari zardo'shtilik dini vakillarini dafn etishda ishlatilgan. Samarqand yaqinidagi Do'rmontepa manzilgohidan topilgan bu topilmaning tarixi 7-chi asrlarga borib taqaladi. Shu davrda O'zbekiston hududida So'g'd davlati hukmronlik qilgan. So'g'd yodgorliklardan yana biri Buxoro yaqinidagi Varaxsha yodgorligidir. Uning devorlari ganchdan yasalgan bezaklar va tasvirlar bilan bezatilgan edi. Erkak kishining boshi. Bu ehtimol 7-8 asrlarda yashagan Buxoro hukmdorlaridan birining devoriy tasviriga tegishli bo'lishi ehtimoldan xoli emas. Ularni Buxor xudotlar deb atashgan. Sher boshi. Ushbu manzaralar ov manzaralari aks etgan sahnaning bir bo'lagi. Bu tasvirlar qadimgi So'g'd rassomlarining misli ko'rilmas mahorati egasi bo'lganliklari va ularning tasavvurlari cheksizligidan dalolat beradi. Muzey xodimlarining O'zbekiston hududidagi arxeologik ekspeditsiyalar bilan bir qatorda Sharq muzeyi kolleksiyalarini to'ldirishda xususiy to'plamlardan sotib olingan va hadya qilingan eksponatlarning ham o'rni beqiyos bo'lgan. Ularning asosiy qismini o'rta asrlar sirlangan kulolchilik mahsulotlari tashkil etadi. Islom madaniyatining ilk davrlarida naqshinkor bezaklarni ishlatishda yangicha imkoniyatlar yuzaga keldi. Turli ezgu tilaklar va hikmatli so'zlar mazkur kulolchilik buyumlaridagi bitiklarning asosiy mavzusini tashkil etadi. Mana ulardan ayrimlari. Dar haqiqat sukut xotirjamlik garovidir yoki xazinalarning eng afzali istaklardan voz kechishdir. Bu bitiklar mohir xattotlar tomonidan nafis kofi xatida idish sirtiga tushirilgan. Kulolchilik mahsulotlari sirtida aks etgan ushbu xattotlik namunalari muayyan hissiyotlar tizimini yaratadi. Negaki, Sharq Davlat muzeyida namoyish qilingan har bir xalq amaliy san'ati namunasida uni dunyoga keltirgan aniq bir insonni, hunarmandni his etamiz. Davrni his etamiz. O'sha davrdagi hunarmandlarning yashagan davrini, davr tarixini, tarixiy davrdagi ruhiy izlanishlarini his etamiz. Sharq donishmandlari aytganidek, daraxtning kuch-qudrati uning ildizlariga bog'liq. O'zbekistonning an'anaviy hunarmandchiligi ildizlari ham olis asrlarga borib taqaladi. 20-chi asrning boshlarida Parijda bo'lib o'tgan Butunjahon ko'rgazmasida o'zbek ustalari yaratgan mahsulotlar eng yuqori mukofotlarga loyiq ko'rilgan edi. Bu bejiz emas. Bugungi kunda ham ushbu asarlarning yorqin ranglari, betakror nafosati bilan haqli ravishda faxrlana olamiz.
Sharq davlat muzeyi jamlanmasida qadimiy kulolchilik mahsulotlari bilan birga keyingi davrlarda yaratilgan xalq amaliy san'ati namunalarini ham uchratish mumkin. Ular asosan O'zbekistonning qadimiy kulolchilik markazlari bo'lmuş Farg'ona, Buxoro va Xorazm maktablarida yaratilgan durdona san'at asarlaridandir. Ularning asosiy qismi Farg'ona va Qo'qon shaharlari oralig'ida joylashgan Rishton maktabining moviy rang sopol namunalaridan iborat. Mazkur idishlar sirtidagi shaffof qoplamani 19. asrda ustalar asosan turli giyohlar va boshqa tabiiy vositalardan tayyorlashgan. Oq fon ustida mo'yqalam bilan turli naqshlar va bitiklar tushirilgan. Bu bejirim idishlar esa chinni deb nomlangan. O'simlik simon zangor shakllar xuddi Xitoy chinni idishlardagi tasvirlarini esga soladi va nafislikda ulardan kam emasligi yaqqol ko'zga tashlanadi. Buxoro va Samarqand oralig'ida yashab ijod qilgan ustalar asosan jigarrang fonga turli shakllarni berishni afzal ko'rishgan. Mana bu tovoqlar 19. asrning o'rtalarida G'ijduvonda ishlangan. Temuriylar davrida o'zbek ustalari marmarga ishlov berish haddisini puxta egallashgan. Muzey kolleksiyasida g'ozg'on marmaridan yasalgan ikkita yassilagan o'rin olgan. Ushbu xomashyo asosan Nurota tog'lari bag'ridagi g'ozg'on konidan olingan. Bu laganlar an'anaga ko'ra asosan elchi va diplomatlarga sovg'a qilingan. Rossiyada bunday laganlarga ega bo'lish o'ziga xos dabdaba va hasham ifodasi bo'lgan. Laganlar arabiy va forsiy tillardagi bitiklar bilan bezatilgan. Ularning sirtida arab tilidagi oyat, hadis va duolar, shuningdek she'riy parchalar, ruboiylar o'yib yozilgan. O'simlik simon murakkab tasvirlar, ijro mahorati, gulli motivlarning rang-barangligi, bularning bari milliy an'ana va milliy marosimlarni o'zida aks ettiruvchi mashhur to'y yopinchiqlari, o'zbek so'zanalari misolida ko'riladi. Bular muzeyning eng bebaho kolleksiyalaridan biri hisoblanadi. Har bir chok ortida xalqning timsollari, gullab yotgan bog'roqlar, gulzorlarning malohati, ilohiyot sirlari va hayotning davomiyligi haqidagi tasavvurlari o'z ifodasini topgan. Kolleksiyaning eng ajoyib qismi 19. asr oxiri 20. asr boshlariga tegishli. Buxoro va Samarqandda, Toshkent va Shahrisabzda, Piskent va Farg'onada ana shunday kashtalar tikilgan. Biroq har bir viloyat o'z uslubiga ega bo'lgan. Tovus nusxali ushbu so'zana ham 19. asr oxiri 20. asr boshlarida tikilgan. So'zananing to'rt tarafidagi to'rtta tovus shakli kelin-kuyovlar uchun farovonlik, serfarzandlik ramzi bo'lgan. So'zanadagi naqshlar maxsus taklif etilgan hunarmand ayollar, qalamkashlar chizishgan. Bu kasb sirlari avloddan avlodga o'tib boravergan. Keyinchalik ushbu naqsh asosida har bir xonadonda ayollar kashta tikishgan. Odatda O'zbekiston hududida qizlarni kashta tikishga 5-6 yoshdan boshlab o'rgatishgan. Qizlar o'z seplarini o'zlari yig'ishlari kerak bo'lgan. So'zana, zardevor, ro'yjo singari turli kashtalarni tikishda gohida qarindoshlar, qo'shnilar ham o'z hissalarini qo'shishgan. Bu o'ziga xos an'ana bo'lgan. Kashta tayyor bo'lishiga qo'ylar so'yilib, xayr-ihsonlar qilingan. Bu an'ana xalqimiz ma'naviyatining ajralmas qismi sanaladi va u asrlardan asrlarga, nasllardan nasllarga o'tib, davrlar oshib yashab kelmoqda. Badiiy naqshlar, yarim ipak adraslar va ipak, shoyi, atlas matolardan tikilgan bayram liboslarini ham bezab turgan. Bu kolleksiyada asosiy o'rinni muhtasham baxmal choponlar egallaydi. Buxorolik amaldorlar kiygan mana bu choponning narxi juda ham yuqori, chunki uning iplari tilladan ishlangan. Zardo'zi bezaklar nafaqat baxmaldan, balki to'qima matolardan ishlangan kiyimlarga, ba'zida esa badavlat insonlarning ot anjomlarida ham ishlatilgan.
Bu bejiz emas. Chavandozlik an'anasi sharqda uzoq asrlardan beri mavjud. Choponga qarab, uning egasi haqida ham ma'lum tasavvurga ega bo'lish mumkin bo'lgan. Qimmatbaho zebigardon taqilgan ushbu libosni bir paytlar jamiyatning yuqori tabaqasiga mansub ayollar kiyishgan. Bu liboslar Turkistonga kelgan yevropaliklarda mislsiz hayrat uyg'ota olgan. Ammo undan ham avval bunday liboslar buyuk mutafakkir Alisher Navoiyni ham lol qoldirgan. Muvofiq kiydilar bo'lmush, magar Navruz ila bayram, chaman sarvi yashil xilqat, mening sarvi ravonim ham. Chaman sarvi qolib hayron, mening sarvim qilib javlon, aning shaydosi bir dehqon munga shaydo bari olam. To'y sepi majmuasidan o'rin olgan vositalardan tilla qosh, sirg'a, bilaguzuk va juda ko'p tumorliklar shular jumlasidandir. Xorazmda ishlangan mana bu qo'sh tumor takya dozi hali turmushga chiqmagan qizlar bosh kiyimining ensa tarafiga taqilgan. Xorazm zargarlik buyumlar o'z shakli bilan kishilarni hayratga soladi. Bodom oy bosh kiyimiga ilinadigan bu shokila ana shunday nomlangan. Yorqin tusdagi marvaridlar tilladan ishlangan nafis yaproqlarga juda ham ohang tushgan. O'zbek zargarlari rang-barang bezaklar va texnik usullarni yaxshi bilishgan. Oltin xallash, cherin, gravirovka, filigran, qadama va o'yma naqshlarini ishlatishdan yaxshi xabardor bo'lishgan. Muzeyning noyob durdonalardan yana biri Qoraqalpoq ayollarining bosh kiyimi saukele sanaladi. Baxmal matosi qoplangan va qimir o'zi marjonlar bilan bezatilgan dubulg'asimon munchoqli qalpoqchalar avvalo himoya vazifasini o'tagan. Marjonlar quloq va burunga tushib, yovuz ruhlar nazari osongina tushishi mumkin bo'lgan deb qaralgan peshona va yonoqlarni to'sib turgan. Uzun shokilalar va kumush bilan zinatlangan munchoqlarning yoqimli jarangi yovuz kuchlarni ayoldan nari qilgan va ko'z tegishidan ham asragan. Biroq boshqa bir taxmin ham bor. Saukeli haqidagi keng tarqalgan qarashlardan yana biri bevosita Qoraqalpoq xalqining etnogeneziga, etnik kelib chiqishiga borib taqaladi. Sak va Massaget qabilalari bu xalqning vujudga kelishida katta o'rin tutgan. Bu taxminan eramizdan avvalgi 2-chi mingyillikning o'rtalariga to'g'ri keladi. O'sha paytlarda Qoraqalpoq qizlari jang san'atini puxta egallashgan. O'zbekistondagi Buxoro, Samarqand, Xiva, Qo'qon, Toshkent singari qadimiy shahar qal'alar o'zining miskarlari bilan dovruq taratgan. Ular mis buyumlarning ustasi sanalganlar. Mana bu chiroyli naqshlar bilan sayqallangan kumush patnis 20-asrning boshlarida Buxoroda yaratilgan. Bu haqida patnisning markazida bitib qoldirilgan Buxoroi sharif bitiga ham dalolat berib turibdi. Metal idishlarga xos eng asosiy xususiyat gravirovka va nafis o'ymakorlik sanaladi. Qadimda ibodat oldindan poklanish, tahorat uchun mana bu oftobalar va dastshoylardan foydalanishgan.
eng keng tarqalgan mis idish rang-barang suv qaynatishda ishlatiladigan choy idishlar bo'lsa ajab emas. Ularning eng yaxshi namunalari 19-asrga oid. O'sha paytlarda O'zbekistonda choy damlanadigan choynaklar ham paydo bo'la boshlagan. Ular o'zbek xalqi turmush tarzining ajralmas qismiga aylanib qolgan. Bu idishlar shunchaki ro'zg'or ehtiyojlari uchun ishlatilishi barobarida o'ziga to'q xonadonlarning ko'rki, jilosi sanalgan. Mana bu oftoba dastasining egilgan qismida uni yaratgan usta Nizomiddinning ismi o'yib yozilgan. U o'z davrida Farg'ona vodiysining eng qo'li gul ustalaridan sanalgan. Ko'za o'ymakorlikning eng nafis usullari yordamida shisha va feruza toshlari bilan zinatlangan. Sharq davlat muzeyida o'zbek rassomlarining ko'plab sara ijod namunalari saqlab kelinmoqda. Ular asosan o'tgan asrning 20-30 yillarida yuzaga kelgan Turkiston avangardi deb nomlangan oqimning betakror namunalari sanaladi. Bu davr rassomchilikda yangi oqim, yangi badiiy, yangi g'oyalar izlash davri hisoblanadi. Avangard san'at ham bu davrda shiddat bilan rivojlanib gullab yashnagan, rang-baranglik kasb etgan. Bu davrda ishlagan, o'z ijodini, o'z uslubini yangilagan, o'zgartirgan rassomlarni haqiqiy daho desak bo'ladi. Rassom Daima Rahmonbekova 20 yil Parijda yashab ijod qilgan. U ayni paytga qadar o'zbek rassomlari ijodidan ilhomlanib, yuzlab asarlarni yaratgan. Parij vernisajida bu asarlar katta muvaffaqiyat qozongan. Muzeyga keltirilgan ilk ishlardan biri O'zbekistonda tug'ilib o'sgan Aleksandr Volkovga tegishli. Yevropa rang tasviridagi modernizm an'analarini puxta o'zlashtirgan iste'dodli rassom betakror va o'ziga xos ijodiy uslubini yarata oldi. Uning qishloq deb nomlangan kartinasi 20-asrning dastlabki yillarida yaratilgan. Bu davrlarda O'zbekistonda Moskva va Sankt-Peterburgdan bir guruh rassomlarni jo'natishadi. Ularning vazifasi respublikada tasviriy san'atni rivojlantirishdan iborat edi. Ko'hna tasmalarda eski Samarqand va uning o'rta asr yodgorliklari, madrasa va maqbaralari, shuningdek, yangi Sharq ijodiy uyushmasida birlashib ijod qilgan rus musavvirlarining tasviri saqlanib qolgan. Ular orasida hayrat omuz va murakkab taqdir egasi bo'lgan Aleksandr Nikolayev ham bor edi. U Samarqandga o'smirlik yillarida kelgan, o'z qismatini O'zbekiston bilan nainki bog'lagan, balki bu yerda islom dinini ham qabul qilgan, ismi sharifini ham o'zgartirgandi. U dunyo tasviriy san'ati tarixiga Usta Mo'min nomi bilan kirgan. Sharq o'zining fusunkorligi, g'aroyib hayot tarzi bilan meni maftun etdi. O'z jozibasi bilan sehrlab oldi deb yozgandi musavvir. Uning kuyov va o'smirlik voqeasi yoqut lablar singari asarlarini u shunchaki yaratibgina qolmasdan, o'zbek madaniyatining eng teran qirralarini ranglarda ifodalay oldi. Rassom bu yurtga butun borlig'ini baxsh etadi. Garchi bu o'lkaga u chetdan kirib kelgan bo'lsa-da, shu madaniyatni o'ziga singdira oldi. O'zi ham unga singib ketdi. Bu o'lka unga hech qachon unutib bo'lmaydigan sirlarni ochdi. U juda yuksak, beqiyos ma'naviyat sohibi edi. Uning qalbi oliy go'zallikka oshufta edi. Shu bois u sharq bilan yuzma-yuz kelgan chog'da undagi nafosat, go'zallik, ilhom, joziba rassomning go'zal ijod namunalarida o'zining yaqqol aksini topa oldi. Biz har gal uning suratlarini tomosha qilganimizda qalbimizni ana shunday sirli tuyg'ular qamrab oladi. O'zbekistonni maskan tutib,
barakali ijod qilgan rassomlardan yana biri Pavel Benkov edi. O'zbekistonga kelguniga qadar u 10 yillab ijod qilgan, Rossiya akademiyasida o'qigan, ko'p yillar yoshlarga saboq bergan, Ispaniya, Italiya va Fransiya bo'ylab sayohatlar qilgandi. Uning juda ko'p ishlari Valentin Serov, Ilya Repin singari mashhur rus rassomlari ijodiy namunalari bilan yonma-yon namoyish etilgan. Biroq o'zining eng sara impressionistik asarlarini u O'zbekistonda yaratdi. Men o'z asarlarimni ustaxonada emas, u yoki bu manzarani kuzatgan onimda, o'sha yerning o'zida yaratganman degandi rassom. U O'zbekistonning ko'hna me'moriy obidalariga, ko'chani to'ldirgan odamlarga, Samarqandning shinam va soya salqin hovlilariga hayrat bilan boqardi. Benkov bu yorug'lik, ziyo deyishadi. Men uni o'ta chiroyli, rohat baxsh soyaga o'xshatgan bo'lardim. U soyani juda go'zal, yengil va latif tarzda tasvirlaydiki, bunga ko'pchilik intilsa-da, kamdan-kam rassomlar qodir bo'lishadi. Benkovdan shunchaki nusxa ko'chirish yaramaydi. Uni his qilish, o'rganish kerak. Benkov nomidagi bilim yurtini bitirib, keyinchalik Toshkent teatr va rassomchilik institutida tahsil olgan Akmal Nur romantikaga yo'g'rilgan asarlari bilan qisqa fursatda juda katta shon-shuhratga ega bo'ldi. Men muhabbatga sajda qilaman deb nomlangandi. Uni ba'zida avangardchi ham deb atashadi. Darhaqiqat, uning bu yo'nalishdagi ishlari juda ham ko'p. Bu asarlar o'zining yorqin ranglari, shuningdek jozibasi, taxayyul kengliklari va shoirona ruhi bilan tomoshabinni o'ziga jalb qiladi. Orol Tansiqboyevning bir qator rang tasvir asarlari ham O'zbekiston madaniyati xazinasining durdonalari sirasiga kiradi. Uning o'to asari o'zbek rassomlarining Moskvada o'tkaziladigan ko'rgazmasi paytida 1934-yilda muzey tomonidan sotib olingan. Biz mana shunday yuksak darajadagi bebaho asarlar bilan haqli ravishda faxrlanamiz. Ular omborlarda chang bosib yotgani yo'q. Muzey zallariga ko'rk bag'ishlab turibdi. Ularni butun dunyo ko'rishi, ular haqida fikrlashi, bahs yuritishi, zavqlanishi mumkin. Davlat Sharq muzeyida saqlanayotgan O'zbekiston san'atining boy va betakror kolleksiyasi xalqimiz madaniy merosining muhim va ajralmas qismi hisoblanadi. Kiyimlar va kashtalarning ko'z qamashtiruvchi ranglaridan turfa taqinchoqlarning jilosiga qadar qadimiy haykaltaroshlik asarlaridagi sirli tabassumdan rus musavvirlarining oshkora hayratigacha barcha-barchasi ona vatanimizning tarovati, sehru jozibasi, O'zbekistonning maftunkor bog'lari, asriy an'analari mahsulidir desam, fikrimga qo'shilarsiz. Bu O'zbekiston madaniy merosi xazinasi loyihasi edi. E'tiboringiz uchun rahmat.